Assalomu alaykum. Siz Dev Channel kanalini tomosha qilmoqdasiz. Videolikni boshlashdan oldin bir nimani eslatib o'tmoqchimiz. Bizning kanalimiz yangi. Shuning uchun bizni qo'llab-quvvatlang. Obuna bo'ling. Layklar bosing. Kommentariyalar qoldiring. Siz hech nima yo'qotmaysiz-ku. To'g'rimi? You want to help me clean my yard? Turn your phone upside down in 3, 2, 1. Whoa!